Men Ma'ruf Muzaffar, Bo'stumani Bo'ston mahalla fuqarolar yig'ini Shifokor ko'chasi 13 uyda istiqomat qilaman. Farzandim Ma'rufjon Muhriddin Muzaffar o'g'li. 20 yoshda bu 20 yoshda ko'pchilikka ma'lum, ko'p ota-onalar tushunadi, biladi. Shunaqa bir o'tish davridagi yoshda. Bu yoshlarimizda hozirgi kunda juda keng imkoniyatlar berilyapti. Shu imkoniyatlarga qaramay yoshlarimiz bundan unumli to'g'ri foydalanmay, ba'zida uzrsiz, har xil sabablar sababsiz kechalari har xil ishlar bilan mashg'ul bo'lib, vaqti kelsa biz ota-onalar buni to'liq nazoratimizga ololmay qolyapmiz. 15 iyul 18-yil ishdan charchagan holda kelib, ertaroq ko'zim ketib qopti. Bir uyg'onib qarasam allamahal bo'lgan ekan. Telefon qilib, men shunaqa ushalib qolyapman, xijolatimdan kechroq boraman dedi. Men shuning ichida xijolat bo'lib o'ylandimda, qayerda bo'lsa chiqaymikan degan nima ham xayolimga keldi. Lekin undan keyin ichki ishlar xodimi o'zimni tanishimdi, shunaqa tadbir o'tkazayotganligi sababli ko'chada 11 dan keyin yurgan har xil yoshdagi fuqarolar, yoshlarni biz nazoratga olyapmiz, bir qator surishtiruv ishlarini olib boryapmiz deganiga shuning ichida meni o'g'lim ham borligini aytdi, farzandim. Men buni eshitib har xil xayolga bordimda, lekin bir tomondan ichcha xursand bo'ldim. Nimaga? Bu o'g'limga shunaqa bir saboq beradigan, shu kechasi yurmaslik kerakligini ichki ishlar xodimi ham tushuntiradi degan nimada shu ichki ishlar xodimiga o'zim aytdim. Bunga qattiqroq tarbiyaviy bir saboq, bir tushuncha berib qo'yinglar. Menga amaliy ota-ona sifatida yordam bergan bo'lasiz shu bilan deb o'zim aytdim bu narsani. O'zim talab qildim kerak bo'lsa. Dunyoda umuman qo'shni davlatlarda nimalar bo'lyapti? Buni qadriga yetish kerak, bularga ham oson emas. Tinchlikni saqlashyapti. Farzandim bilan qattiq nazoratga olaman. Bundan keyin chiqqan narsani kim olib, kim sumka qilib, kim chiqargan, menga shu odamni chorasini ko'rib berasizlar. Men hech qanaqa davo daston qilib ariza qilganim yo'q. Yana qaytar, men bu minnatdorchilik bildiryapman men ichki ishlar xodimlariga. Nimaga? Rahmat. Bundan keyin ham davom etib, buni yoshlarimizni kech yurmasligini ta'minlab berishlarini so'rayman. Ichki ishlar xodimi bilan birgalikda qilsa keyin bo'ladi bu. Yaxshi yo'lga qo'yiladi bu ishlar. Ular juda katta mehnat qilishyapti buni nimasida. Ularga ham oson emas. Buni ishlagan odam, boshidan kechirgan odam biladi buni. Shuning ichida yurgan odam. Men o'zim talab qilaman. Men shu hozirgi yoshlarni to'g'risini aytganda ancha erkalatyapmiz. Ularni qattiq nazoratga olish kerak. Men o'sha kuni o'zim aytdim, yaxshi bo'pti. Men ham shu yo'lga qo'yaman aytdim. Shuni kech yurmasligini, siz qandaydir qattiqroq tep qo'yinglar shu bolaga. Dars bo'lsin bu bolaga dedim. Bildirmoqchi emasdik, mana shunaqa bab bilinib qoldi. Shu mana ayon bo'lib qoldi. Shuni yaxshincha tasvirga olgan tufayli, mana chiqarib olganligi sababli bilinib qoldi bu narsa. Ogoh bo'lib farzandlarimizni nazoratini qattiq olaylik. Shunda bu yerdagi voqeada shuni yana ta'kidlab o'tish kerak. O'g'lim yonida ancha-muncha puli bo'lgan edi, moddiycha mablag' bo'lgan. Shu narsani xudo saqlabdi, qandaydir boshqacha bir kishini shuni kuzatib bilib yurgan odam shunga bir qandaydir suiqasd qilib narsa uyushtirganda nima bo'lardi degan savol tug'ilyapti-da hozir mana meni shu ishdan keyin. Bu ham bitta ogohlantirish, bir xudo saqlagani mana o'zim hamma sog'-salomat yonimga qabul qilib oldim o'sha kuni. Shu ichki ishlar xodimlarini shunga bo'lgan mas'uliyati, shu tadbiri, shu harakati tufayli bo'lyapti bu narsalar. Shuni ham qolganlarga bir eslatma qilib, bundan keyin mendan misol qilib xulosa chiqarishni so'rab qolaman. Ichki ishlar xodimi tomonidan berilgan savollarga o'sha kuni do'kondan kech yotganligim uchun charchaganmanmi, nosamimiy munosabatda bo'ldim. Ular menga tanbeh berishdi. Albatta, ichki yoshlik qilib qo'ydim, ozgina qiziqonli qilib bu holatdan ustaman. Yashirin syomkani 2 kun o'tib bildim. Bu meni tinchligimni buzdi. Oilamni, meni mendan biroz so'ramay
kamiga bu yerda noto'g'ri ma'lumotlar keltirilgan, yolg'on, bo'rttirishlik, shu videoni olgan odamga qonuniy chora ko'rishlaringlar deb iltimos sizlardan so'rayman.